farg'ona ixtisoslashtirilgan san'at maktabida faoliyat olib borayotgan o'qituvchilar uchun sohaga oid mahorat darslari o'tkazilmoqda uning navbatdagisi dastgohli rang tasvir rassomi bo'limi o'qituvchilari tomonidan tashkil etildi farg'ona ixtisoslashtirilgan san'at maktabi dastgohli rang tasvir <laughs> rassomi bo'limi misolida so'z yuritadigan bo'lsak ushbu yo'nalishda 5 nafar o'qituvchi sohaga oid ko'nikma va bilimlarni yangi avlod vakillariga astoyil o'rgatib kelmoqda aytish kerakki o'qituvchilar pedagogik faoliyat bilan birgalikda ijodiy ishlarni ham uzluksiz davom ettirishda jonbozlik ko'rsatishyapti tadbirni ishtirokchilar diqqat bilan kuzatdilar boisi san'at maktabi tasarrufidagi boshqa bo'limlarda faoliyat ko'rsatuvchi ustozlar uchun ham bu kabi qiziqarli tajriba almashinuviga xizmat qiladigan tadbirlar foydadan xoli emas bundan ko'zlangan maqsad qishki ta'til uzaytirilganligi sababli maktabimizda har bitta bo'lim o'zini oldingi tarixi va hozirgi kelajakdagi bo'layotgan faoliyatini boshqa ustozlarga bo'lishish maqsadida o'tkazilyapti ha dastgohlik rang tasvir rassomi bo'limi o'qituvchilarning davr bilan hamnafas yangilikka intilishi san'at asari darajasidagi nafis mazmun va yondoshuv jihatidan biri birini takrorlamas ijod namunalarini rangin dunyo ixlosmandlari e'tiboriga havola qilishlari quvonarli tashkil etilgan ushbu tadbir ham ming marta eshitgandan bir marta ko'rgan afzal tamoyili asosida ayni shu ustozlarning ijodi mahorat mashg'ulotlari bilan uyg'unlikda o'zgacha ma'no kasb etdi mahorat darsi o'tkazdik bu mahorat darsimizda hozirgi e, e, dunyoda urfga aylanayotgan e, chang san'ati zarli chang san'ati texnikasida mahorat darsi ko'rsatib berdim ustozlarga o'ylaymanki e, bundan keyin bunaqangi texnikada o'zimizi ustimizda ham ko'proq ishlab yana -yan ham takomillashtirib yangicha -yan bo'lgan texnologiyalarni qo'llab asarlar yaratishga harakat qilamiz to'rt besh minut uzog'i sababi birinchidan tomoshabinni oldi jonli bo'ladi hech qanaqa tayyorgarliksiz hammasi bo'ladi va vaqtida olib qolmaslik hisobiga ham uch to'rt minut atrofida vaqt ketadi harakat qildim ishlashga ko'p yuguradik kompoisia qildik sahna markazida mahorat mashg'ulotlari o'tib bergan ustozlar barchaning qarshisida munosib e'tirof etilib ularga sovg'alar ulashildi yoshlar kamoloti ularni qo'llab quvvatlash yo'lida bor kuch g'ayratini safarbar etayotgan o'qituvchilarga hurmat bajo keltirildi eslatib o'tamiz bu kabi mahorat mashg'ulotlari farg'ona ixtisoslashtirilgan san'at maktabida haftaning dam olish kunlaridan tashqari har kuni tashkil etilmoqda